Shohimardondan soylar. Ha, tog'a, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana ikki pachka dollarimiz bor. To'xtar, jinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmizda biz ham. O'yla. Topinglar, ana shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan? Rulga qara, ko'zingga ilmaygur. Voy o'lay! O'ldiraman jinni! Tinchlikmi, tog'a? Eh, Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Hey, to'xtada. Shu tualetga do'ldirishsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqaymi bo'lmasa? Jinni bu. Pulni ushlab turib o'zim kirib chiqaman. Qo'y, chidayman onasini emsin. Alo, aya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding, hammaga ay, dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi, yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana bu paketni oling. Hamma musorlarni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon, niyat qilib pul yiqqandim, bitta Cobalt olaman deb. Очередь imni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida очередь kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, boshini olib chiqib ketasiz. Серьезно? Albatta. Ana 10 X bilan trekkarchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy mantpoy. Ne за что taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi taq. Bantikchalar taqib qo'shnilarni kuydiramiz. E? Po'chog'i bu. Voy o'yla. Yo'q, nima bu? Voy o'yla. Pul qani, qizim? Bilmay, musorga tashlayman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Musorkaga, musorkaga yur. Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu мусорка yopilgan. Nimaga? Bilmayman, мусорка chi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, Cobalt olaman deb. Everybody, everybody, I'm coming for everybody. Kill everybody. I'm the king, I'm the king. Men qo'rqinchli bo'z bo'ri, butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan, mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydiyu. Kunduzi ana shunaqachin tirnoqqa qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Боевой. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydida. Yo'q. Тренировка ni avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Shvarsenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Bag'ish, shoshma. Tashakkur, salom alik. Salom ber, salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni berdik. Yo'q qil raqibni, yo'q, raqib yo'q, tamom, все. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, bilab. Baqish. Давай. Tartas ikki yonga, ikki, shoshma, shoshma. Va, billat. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yerdaman! Dummasiga tegmaydi. Разбор, разбор, разбор. Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi. Капельница ga bitta tushadi. Yo, kasalmikan, ha? Varikoselmi? Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular только боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? Конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham чётко. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. A trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lamang.